Selamun aleyküm, hürmetli obunachilar, hürmetli yoshlar. Ona bosga tarak o'tdik, ona bosga yaqin video qilamiz. Bugungacha sigirlar kam. Boshladik. Barchaga yashkaba tilaymiz, bayramni tabriklab. Aka, beshinchi chirog'ingiz hech kim yo'q hozirda. Yubori baraka yasak. Qaysi savdo bo'ldi? Bayroq bunda. Qaysi bir savdo bo'ldi? Mana hofsiga. Mana hofsiga ona bola savdo bo'ldi, aka. Mana 12 million bo'ldi. Ona bola 12 kilo qilyapti. Bolasi qurg'och ekan. Biz bilsak. Oling, oling shuni. Mana egalari, mana. Yaxshi bo'lsa, salom aka. Qaytib bolasi urg'ochi necha kunlik bo'ldi aka bolasi? Mana 3 kun 4 kunlik. 3 kun 4 kunlik. Necha bolasi? 3-chi yonida. Bol qancha sut beradi bu yirik yillarga qaraganda? 16 sutga. 15 deding. Mana 16 sutga 12 milni qilishyapti. 12 milni. 15 litrga javob 12 milni qilyapti hozir. 12 million qilyapti. Qancha so'rasiz o'zingizdan? 15 million qilyapti. 15 million. Yallamani mola. Yallamani mola. 7 tarajoni sog'. 15 million. 15 million. Olasi erkak qurg'ochmi? Qurg'ochi bo'ladi. Ayting. Bo'ladigan bo'ldi bu. Ayting nomeringiz. 97li. 114 10 0081 89. Bo'ldi. Oke, bozoringizni bersin, charchamanglar. Assalomu alaykum, hurmatli. Ona bolasiga sotilyapti. Savdo ham bo'ldi, aka. Bo'ladimi? Bolasi nima ekan? Qurg'ochim, necha kunlik bo'ldi? Birinchi qorin. Birinchi qorin. Qo'rqasmi yo'qmi? Bir haftalik bo'ldi, aka. Ona bola. Nima bo'ladi? Gapiring ikkala. Qayerda mol aka bu? 17ga berolmayman. To'g'ri qancha qildingiz? 8 ga o'tib berdi. 8 ga o'tib berdi. Siz qancha so'rayapsiz? 9 so'rayapsiz. 9 so'rayapsiz. Qo'rqilda 1 million oldi. Birinchi bolasiga qancha sut beradi, aka bu? Mana shu sigir savdo bo'ldi. Savdo hali pishmadi. 8 million qilishyapti, 9 million so'rashyapti ular. Uni birinchi bolasi. 4-ta 5-ta sut tushyapti mana. 4-ta 5-ta sut yildan olamiz, jonivorda. Voy jonivor. Sakın bu bo'lmadi. Voqqo zamakim. Bozoringiz. Ha, bu bo'lmadi. Deyman. Mana bu ham bolasi yo'q, bolasiz. Shu. Ikkitasi bir juftligi 3 qoldi. Necha tushdi bu? Hozir 7 litr bu. Zam o'lib qoldi-da, zam o'lib qoldi. 10 million so'rayapsiz hozir? 10 million. Bozor narxi qildimi to'g'ri buni? 9.5 bundan. 9.5. Bolasi yo'q ekan. 9.5 ga berishmadi, 10 so'rashyapti mana. Bolasi yo'q faqat. Mana bozorlarni bersin. Buni egasi bormikan? Buni bola egasi yo'q, so'rasam egasi suv deyapti. To'g'ri, egasi kelmadi buni. Mana 1 million 200 ga buzoq sotildi, 1 million 200 sotildi mana buzoqcha. Qurg'ochi 1200 ming bo'ldi. Tavakkal narsa bu.